Yo, what the hell bola, hammaga assalom bola. Bugun sizlar bilan pro gamer bo'lib bo'ladi bola. Короче, bu meni YouTube'ga joylayotgan birinchi videoyim, ya'ni kanalimga joylayotgan birinchi videoyim. O'shaning uchun sizlar qo'llab turasizlar degan umiddaman. Asta-sekinlik bilan like'lar bosib, kanal rivojiga o'z hissangizni qo'shganingizni bilib turib, xullas, qo'llab turasizlar degan umiddaman. Давай, biz o'yin boshlaymiz. Bugun biza videoni aytish esdan chiqibdi. Bugun biza Minecraftning eng eski ikkita versiyasini o'ynab ko'ramiz. Eng eski versiyalarni. Va video davomida ko'rib borasizlar buni qanaqaligini. Demak, bu yerda nima bor? Start game. Настройка options. Join game. Yo, men start game'ni boshlayman. Nima qilamiz bu yerda? Create new deb bosgan ekanmiz. Dunyo nomi. Menga nomi shart emas, xullas. Bir bilan yozib tashlaymiz o'sha yerga. Xullas, bo'ladi shu. Okey bo'lsam. Мир yaralabdi bola. Ko'ramiz qanaqa ekan. Men birinchi marta o'ynab ko'ryapman buni. Endi ko'ramiz. Juda eski versiya deyishdi endi. Ma'lumotlarda shunaqa yozilgan ekan. Qo'llab turinglar mana bola, like bosib turinglar, like. Ye? Ya, bu nima? Nima bu? Прыжок qayerda sakradigan, mana yerda прыжок bo'lardi-ku. Qayerda ya bola sakradigan прыжок? Yo'q bola, просто так yo'q прыжок. Hozir 1 minut bola, mikrofonni to'g'rilab olay. Demak, endi ko'ramiz. Hozir 1 minut. 1 minut, 1 minut, 1 minut. Mikrofonni to'g'rilab olay, hozir 1 minut bola. Запись ni stop qilib turaman. Yo, bola. Так, mayli ko'ramiz. Buni sakradigan прыжок, blok qo'yib yubordim o'zim. Прыжок yo'q lekin. O'tiradigan knopkasi. O'chirib tashlayman bu Minecraft kerak emas menga. Xullasi, mana bu sakradigan ekan bola, bo'ldi, bo'ldi. Tushunib oldik, tushunib oldik, tushunib oldik. Menga yugurib ham bo'lmaydi bunda. Ye. Musru bu. Bloklar inventar. Ya boshqa bloklar qayerda? Bo'ldimi shular? Bu nima bu? Blok qanaqa bo'lamiz? Ha, olaverkanmiz. Doni. Давай bitta o'zimizga normalniy uy qur. Ha, bitta o'zimizga normalniy uy quramiz. Ye, mana bunaqa olmasa bo'lmas ekan. Daraxt olamiz. Va shuni o'zi yetadi. Va ketdi bola. Bitta narma, ye. Ye! Ye, biz выживаниеda emasmiz-u? Ha, mayli. Tupurib qo'ygan bor. Bola mana qurib oldim уже uyimni. Lekin bitta yomon taraf bor ekan bu versiyani. Eshigi yo'q ekan. Oyna bor ekan, mana oyna qo'ydim. Lekin eshigi yo'q bola. Ha, mayli bola. Keyingi versiyaga o'tamiz. Unda ketdi. Bola, menga iltimos, nima qilaverlar? Tovushim, xullas, tovushim yaxshi chiqyaptimi, ovozim? Ovozim yaxshi chiqyaptimi, ovozim? Xullas, shunaqa qilib ayting. Boshqa tilga. Ovozim yaxshi chiqyaptimi? Agar yaxshi chiqayotgan bo'lsa, like bosib olinglar. Bugun mikrofon uncha yaxshi ishlamayapti menda mikrofon. Ha, o'zi birinchi videom u. Uzr, adashib ketdim bola. Mikrofon uncha yaxshi ishlamayapti menda. Sal problemalar bo'lyapti mikrofonda. Bu yerda bola настройка qo'ysa bo'lar ekan. Demak, qo'yib ko'ramiz. Pro gamer deymiz bola. Pro o'yinchi. Nima bu? Eskini shu yerdan qo'yamizmi? Da, mayli, qo'yaveramiz. Farqi yo'q bizga. Men shuni qo'yaman. Yo, to'xtanglar, bu bo'lmaydi, bo'lmaydi. Men shuni qo'yaman. Yo, to'xtanglar. Fermer yaxshiroq bo'ldi. Shuni qo'yamiz. Чувствуемость qaytaramiz, разделить элементы управления qo'shamiz. Яркость полный qo'yamiz. Поле зрения kuchaytiramiz. Да, и bu qanaqa мир bo'ldi? Bu qanaqa мир bo'ldi? Bu мир qayerdan kelib qoldi, bola? Sal qochishlar bo'lyapti, bola. Bola, короче, boshqa мир ochamiz. Bu мир bo'lmay qolgan мир. Bilmadim, qayerdan kelib qolgan u мир. Shit deydi. Nima yozamiz bu yerga? Ama 999 qilamiz, farqi yo'q bizga. Старый qilamiz. Творческий da turaversin. Yo, bola, ishlarkan, ishlarkan. Bu, adashmasam, o'zim o'ynayotgan eski versiyani bitta kopiyasi desa ham bo'laveradi. Hozir to'xtanglar bir minut. Настройка da adashib ketdim, настройка qo'yishda. Bir minut, bir minut. Ye? Ye, yo'q ekan. Ha, mayli, hech narsa qilmaydi. Bo'ldi, bola. Обзор imiz shu edi. Mana bloklarni ko'rishinglar mumkin. Oddiy Minecraft, обычный. Demak, bola, videomiz shu joyda tamomlanadi, tugaydi videomiz. Video yoqqan bo'lsa, like, obuna bosib ketamiz. Ayamisizlar degan umiddaman. Unda xayr, sog' salomat bo'linglar. Hammaga rahmat, от души.